Hozir kulib kelyapmiz. Hozir kulib keldik. Har kuni kulishamiz. Biz birga bo'lsak har kuni kulamiz. Hozir kulib kelamiz. Molni man bratishkam kuldirdi, o'shanga kuldik. Hozir o'rtoqlar bilan ko'rib kelaman. Oxirgi marta qachon chin dildan kuldingiz? Ko'p marta bo'ladi endi oxirgi marta. Yangi yilda ham, bayramlarda, bundan boshqa ham do'stlar davrasida doim kulishga to'g'ri keladi. Hayotda shunaqa samimiyroqman, ko'proq kulib yuradigan insonman-da. Yaqinda oyim tug'ilgan kunlari bo'ldi. Shunda ularga biza o'sha bayram tadbiri uyushtirib berdik. Shu vaqt xursand bo'ldilar. Men ham chin yurakdan xursand bo'ldim shu vaqt. Hozir kulib kelyapmiz. Nima, nimani ustida? Havo yaxshi. Bugun birga iftorlik qilamiz. Shunga xursandmiz. Oxirgi martami? Masalan, bugun. Ha, nima sababdan kulib kelyapsiz? Darslar qiziq bo'ldi. Har kuni kulishamiz. Biz birga bo'lsak har kuni kulamiz. Chin yurakdan har kuni kulaman Har kun. va kuldiraman. Hozir kulib keldik. Har kuni bizdan kulgan. Biz har kuni kulaman. Har kuni. Bugun ham kuldingizmi chin yurakdan? Ha. Har kun kulaman. Har kun. Mana shu qiz bilan birga bo'ldingiz. Ha, albatta. Birgalikda kulamiz. Birga bo'lsak har doim kulib yuramiz, Xudoga shukur. Chin yurakdan har kuni, Har kuni. har kuni. Biz har kuni kulib yuramiz. Chin yurakdan bo'ladi-ku, mazza qilib kulgan paytingiz bo'ldimi? Shu kursdoshlar bilan birga hazil-huzul qilib, chin yurakdan kulamiz. Hozir kulib kelamiz. Oxirgi marta qachon chin yurakdan kuldingiz? Oxirgi marta qachon chin yurakdan kuldim? Esimda yo'q, kechadir, kechadan oldin kundir, bilmayman. Hozir sekund molni man bratishkam kuldirdi, o'shanga kuldik. Chin yurakdan. Hozir o'rtoqlar bilan ko'rib kelaman. Kursdoshlar davrasida mazza qilib kulib kelyapsiz. Shunaqa. Rahmat. Oxirgi marta qachon chin yurakdan kuldingiz? Bugun ertalab Nima bo'ldi? Nima sabab? Singlim o'ynatyapti, kichkina singlim. Вот hozir kulishib kelyapmiz bolalar Ha, bilan. kursdoshlar davrasida. Chin yurakdan hozir 1-2 daqiqa oldin. Ha, dugonalaringiz bilan. Почти har kuni. Shu o'qishga o'zim xohlagan o'qishga kirganimdan keyin har doim shu. Har